Halloween bu har yil oktyabr oyining 31 sanasida nishonlanadigan bayram. Nima uchun Halloween nishonlanadi? O'zi qanaqa bayram va nima sababdan Halloween deganda qo'rqinchli monstrlar xayolga keladi? Ko'pchilik bu bayramni kristianlarning bayrami deyishadi, aslida esa unaqa emas. Bu kun 8-asrda keltlar. Hozirgi Yevropa hududida joylashgan Britaniya, Irlandiya hamda Fransiyada yashashgan pagan, ya'ni ko'p xudolik diniga mansub bo'lgan insonlar tomonidan o'ylab topilgan. Bu kun yozning tugashi va sovuq hamda qorong'u kunlarning boshlanishi hisoblanib, keltlar oktyabrning 31-dan noyabrning 1-sigacha o'tar kechasida o'liklarning ruhi yerga qaytadi deb ishonishgan. Ko'pchilik bu kunda olov yoqib, har xil niqoblar kiyib, kech tushganda uylarini tark etishgan. Bunga sabab esa yomon ruhlardan, har xil insonlardan saqlanish bo'lgan. Keltlarning nazarida yomon ruhlar ularni niqob ostida bilmay go'yo o'zlaridek ruh deya o'tib ketishgan. Keltlar ruhlarni uydan uzoq tutish uchun uylarning tashqarisiga idishlarda har xil ozuqalar ham qo'yishgan ekan. Oradan vaqt o'tgani sari bu udumlarga har xil o'zgartirishlar ham kiritilgan. 9-asrga kelib kristianlik dini keltlar orasida keng tarqay boshlaydi va 2-noyabr cherkov tomonidan All Souls Day, ya'ni barcha jonlar, ruhlar kuni deb qabul qilinib, bu kun o'lganlarni xotirlash kuniga aylangan. Hozirgi kunga kelib esa bu bayram ayniqsa yoshlar va bolajonlarning bayramiga aylangan. Bugun ko'pchilik yoshlar har xil niqoblar kiyib, do'stlar davrasida o'yin-kulkuda bo'lishsa, bolajonlar esa mahallalarga chiqib, eshik-meshik yurib, shirinliklar terish bilan band bo'lishadi. Gapiradigan bo'lsam, gap ko'p. Nima uchun Halloweenda kada ishlatiladi yoki bo'lmasam nimaga qo'rqinchli filmlar tomosha qilishadi? Bularning o'zi yana bir alohida hikoya bo'ladi. Ilgari nima bo'lganidan qat'iy nazar, hozirgi kunda bu bayram mahallalarni, do'sto yaqinlarni bir joyga yig'uvchi vosita desak mubolag'a bo'lmaydi. Biz bu kunni nishonlamaymiz, lekin bu haqida o'rganib qo'ysak, zarar qilmaydi.